Ba'zan dunyo o'z ranglarini butunlay yo'qotgandek tuyuladi. Atrofingda faqat qorong'ulik va sen o'sha zulmatning asridek his qilasan o'zingni. Lekin bir daqiqa to'xta va meni eshit. Sen bu qorong'ulikning bir qismi emassan. Sen shunchaki undan o'tib ketayotgan yo'lovchisan. Hozir charchagan bo'lsang ham, tinka madoring qurigan bo'lsa ham, shunchaki to'xtama. Chunki eng yorqin, eng go'zal ranglar doimo eng qora tunlardan keyin paydo bo'ladi. Yuqoriga boq, ko'ryapsanmi? O'sha nur senga tegishli. U senga yo'l ko'rsatish uchun keldi. Dunyo sen hali ko'rmagan, tasavvur ham qilmagan ranglarga to'la. Shunchaki nafas ol va o'sha nurlarga qarab ilk qadamingni tashla.